Bismillahirrahmanirrahim. Değerli, yani 90 ta ailemizge atalgan bu haftalik uyruzgar, yani ihtiyaç narsalar tayyor bo'ldi. Qisqara qilib şu narsalar to'g'risida alohida inshaalloh robbil alamin sizlarni ham ko'zingizlarni xursand qilishlik uchun yana jonli efir qilyapman. Mana bu narsalar hozir sizlarga bularni ko'rsatamiz. Buni olib turing. Xo'p. Bugungi menyuimiz. Bu yerdan boshlaylik. 2 bakalashkada yog', bitta kichikroq idishda tomat. Keyin nechta kilo bu? 3 kilo, 10, 2 kilo ekan. 2 kilo makaron. 2 kilodan oshiqroq guruch, 3 kiloga yaqin shakar shuncha atrofida. Keyin mosh, grechka, keyin bolajonlarimizga unga o'xshagan nacho, xullas ham bunaqa ajoyib narsalar. Tuz bor 1 kilo. Keyin bu suyultirilgan, quyultirilgan sut, choko krem, asad degan choy. Asad degan choyi Asadulloh degan birodarimiz Qo'qondan ekan bir ukamiz bor ekanlar. Bu kishi shu choyni tashkil qilyaptilar, shuni bizga yetkazib beryaptilar. Keyin bunaqa Svalya degan masla, natural masla 82% yog' deyapti. Keyin go'sh. Go'shlarimizni bugun hali qo'yganimiz yo'q. Bu joydan 15 ta tuxummi, nechta? 30 ta tuxum ekan. 30 ta tuxum. Go'shimiz taxminan 2 kilo atrofida, 2 kilodan ko'proq bo'ladi. Keyin bu o'sha tozalov, ya'ni mahsulotlari shampun bor, soda bor, tish pastasi bor, sovun bor, gel bor, bunaqa narsalar. Keyin mana bu joyda karam 3 kilodan ko'proq, 3 kilo atrofida kartoshka, piyoz, sabzi. Mana hammasi upakovka qilindi. Taxminiy hisobda bu joydagi mahsulotlarning narxi taxminiy hisobda 450 ming 500 ming atrofiga boradi. Bizning hozirgi kundagi mablag'imiz hisobida. Nima uchun buni aytyapman? 450 ming 500 ming atrofida bitta xonadonga 2 haftalik ro'zg'or qilinyapti. 90 ta xonadon, balki 100 ta xonadonga 50 million sarf qilinyapti haftada. Bu 50 millionni xalq, ya'ni saxiy birodarlarimiz tashlashyapti. Bitta mashinani nomeriga 600 million saqlab olishyapti. Biz bir haftada 100 ta xonadonga 50 million bilan haftalik yoki 2 haftaga yetadigan ro'zg'orni qilish imkoniyatiga ega bo'lyapmiz. Bu endi nima degani bu? 100 ta xonadondan 60 million, 50 million so'm sarflanyapti. 200 ta xonadon 100 million, 300 ta xonadon 150 million, 400 ta xonadon 200 million, 800 ta xonadon 400 million, 1000 ta xonadonga 500 million, 1100 ta xonadonga, yo, 1000 ta xonadonga 500 million. 1100 ta xonadonga ya'ni qilingan xarajatga bitta mashinaga nomer olishibdi. Bo'lganda tuzuk shu odamlar. O'sha mablag'ni bunga o'xshagan narsalarga sarflansa, sadaqa-i joriya bo'ladi. Bitta meni nomerim shunaqa deb maqtanib, bir marta odamlarning ichida xursand bo'lishligidan boshqa narsasi yo'q bu nomer bilan. Balki qiyomatda so'roq savoli bor. Nimaga bu nomerni bunaqa narxga olding degan so'roq bor. Bu ishni qilgan odamlar bu narsaga qiyomatda tayyor turishsin. Savol bor. Nimaga bu nomerni shuncha pulga olding degan savol bor. Bunga alohida javob bor. Javob berish kerak. Agar bera olsa, eyvalloh, biz aralashmaymiz. Agar bera olmasa, o'sha saqlangan mablag' miqdoridagi pulni yetim yesirlarga tarqating. Zora shuni bahona qilasiz. Ya Robbim, men shuncha pulga isrof pulni ishlatgan edim-da, lekin o'sha mablag'ni kafforat o'laroq qilgan ishimga kafforat yuzasidan
yetim yetimlarga ham sarfladim degan ichingizda bir yomonlikni ustiga yaxshilik hujjat qilib qo'ygan bo'lasiz. Biz biroz keskinroq gap bo'ldi, lekin qabul qilsanglar alhamdulillah, menga bir tiyin foydasi yo'q. Qabul qilmasanglar Allohu akbar, menga bir tiyinlik zararinglar ham yo'q. Men to'g'rini gapirib qo'ydim. Ha? Jondida aytyapsiz. Ha. Hozir bitta ukamiz bor bizni qaramog'imizda, ya'ni biz bilan birga bitta oilamizdan. Bu kishi siz gapirmaysizmi? Bu ukamiz zot Ibrohim. Ibrohim o'sha bizani oilalarning ichida bitta farzandlardan bittasi. Buni valisi bugun olib kelgan. Mashalloh. Bundan buyon o'sha bizani oilalariga bolalar o'zlari ham kelib, demak, qarashyapti shu xayriyamizda boshqa o'zlarining aka-ukalariga, mana bugun ro'zg'orlar ketadi. O'shalarga taqlashlarga yordam berishadi bu ko'p boshqa narsalarga. Bu ukamizni hozir o'qish masalasi, keyin tennis bo'yicha sport shug'ullanishlik mavzularini bizni Abdusamad degan ukamiz zimmasiga olgan. U kishidan so'raymiz. Bu bizni o'zimizni oilamiz. Hozirgi kunda Ibrohim inshaalloh mana o'zi ko'zi bilan kelib ko'rib bu hodisalardan guvoh bo'lyapti. Inshaalloh bular yoshi katta bo'ladi, ulug' bo'ladi, hali inshaalloh juda katta-katta zafarlarga erishadi kelajakda. Bu hodisalarni inshaalloh esdan chiqarmaydi. Yaxshiliklarini silsilasini shular davom ettiradi. Biz ishonganlarimiz mana shu birodarlarimiz. Rahmat. Salomat bo'ling. Xuddi shunaqa 600 millionga nomer olgan odam. Gapimiz menimcha yetarli bo'lsa kerak, tushungan bo'lsangiz kerak. Darrov o'shancha pulni endi xayriyaga sarflang. Mehr Toshkentga berishi shart emas. 30 qayeriki? Nomer 30 raqam qayeriki? Samarqand? Samarqandda ham xayriya guruhlari bor, Navoiyda xayriya guruhi bor. 600 million, rostdan 600 millionga olganmi? 600 millionni xayriya guruhiga o'tkazsangiz, inshaalloh kafforat umidi bo'ladi. Men sizga bir yo'nalish ko'rsatyapman. Amal qilish qilmaslik o'zingizning ishingiz. Menga bir tiyin pulingiz kerak emas. O'sha masalani bir bahonada aytib ketdik. Qaytarib aytamiz, mana. Mana shuncha mahsulot birodarlar bitta oilaga boradi. Mana bitta oilaga shu 500 ming so'mlik atrofida mahsulot yetib boradi. 2 haftaga inshaalloh bemalol yetadi. O'rtachara oilalar uchun. Bizni sabr bilan kuzatganingizlar uchun alohida tashakkur. Deyarli ishimiz bitti mana bu yerda, hamma video kameralar hammasi ishlayapti. Yana yaxshi kunlarda diydorlashish umidi bilan barchalarga salomatlik tilaymiz. Alloh taolo o'zi hidoyatida sobit qadam qilsin. Subhanakallohumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.